Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Bu trendda joylashga juda ham ko'p o'ylandim. Qaysi videoyimni qo'ysam ekan? Mani populyar qilgan video qaysi? Hamma videolarimni qarab chiqsam, eng ko'p просмотр ligi shu bo'ldi. Lekin trendga chiqib ketgan, hamma o'zini postiga joylagan, gaplarimni trend qilib yuborishgan videolar, yana boshqa videolarim ham bor. Endi o'zinglarga xulosada, qaysi videoyimdan keyin sizlar menga подписка bosgansizlar? Shu menga juda ham qiziq. Agar iloji bo'lsa, yozib o'tinglar mani videolarimni. Kelinglar, hozir ko'rib chiqamiz. Juda ham ko'p просмотр. Звезда man, короче. Bering, bu yoqqa qo'yamiz. Ha? Mana bu burchakni пылесос.